Biz har doim aytamiz, bizani usulimizni уникальный tomoni, bizani usul qonsiz, bog'lovsiz, igna ukolsiz, choksiz. Buni секрет i nimada? Nimadaki, maxsus instrumentlar, ustozni, Shoyisov ustozi yasab bergan instrumentlar. Shuhrat akam o'zlari ham hozir yasayaptilar. Aynan mandagi ustoz подарка qilgan instrumentlarini tarixi qiziq. Qanaqa bo'lgan shu instrument? Man o'zimga ustoz instrument yasab berganlar. Ikkinchi martasida shogirdim uchun ustoz bitta yana instrument yasaylik deganman. Ular shogirding uchun o'zing yasa deganlar. Chunki man ularni shogirdi bo'lib, ular menga yasab berganlar va man Nodir shogirdga o'zim instrument yasaganman. Ular ustimda qarab turgan, mana bu joyini bunday qilasan, bunday qilasan deb ustoz Mahmudov Shoyisov Shoislamovichni ustaxonalarida bularni instrumentlarini yasab berganman. Ularniki o'zlari menga yasab bergandan tashqari o'zlarini eski bitta o'zlari yasagan instrumentlarini menga sovg'a qilganlar va uni yana ham to'g'irlab, yana minglab xatnalarni o'tkazib oldik. Bu uchun ustozga katta rahmat. Респект. Hozir endi bizda 10 dan ziyod shogirdlar chiqdi. Har bitta shogird uchun shu yerda instrumentlarni yasab beryapmiz. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bizani usulimizni shu уникальный tomoni qonsiz, bog'lovsiz, igna ukolsiz, choksiz deganimizni секрет i birinchi navbatda bu maxsus instrument, ikkinchisi bu mutaxassisni malakasi. Shu ikkalovi jamlanganda, Xudo xohlasa, chiroyli xatna o'tkazamiz. Uchinchisi bu sharoit, imkoniyatlar. Albatta, bu narsa ham rol o'ynaydi. Bizdagi VIP xatna va boshqa xatnalarda sharoitni bolani chalg'itishga qaratilgan. Bolani chalg'itmasak ham u yig'lab beradi-da.